Opa. Ha, opa. O, qalaysan? Tinchlikmi? Yuring, bir maza qilib kelamiz. Qayerda maza qilamiz? Yuring, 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 yuring. Vau, biz qayerga keldik? Massajga keldik, massaj olamiz, opa. Nargiza massaj sentriga keldik, ayollar markaziga. Keling, opa. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bugun o'zim xizmatdaman. Qanaqa massaj xohlayapsizlar? Ha, menga dam oluvchi massaj kerak. Mazza qilib dam olgim kelyapti. Mani cho'zib, cho'zib massaj qilishsin, yig'ilib ketgandek bellarim. Tushundim. Agar sizga dam oldiruvchi massaj kerak bo'lsa, man sizga балийский massaj tavsiya qilaman. Sizga cho'zadigan massaj bu тайский massaj. Тайский massajda har bir bo'g'im mushaklaringizni cho'zib cho'zib massaj qilishadi. Voy. Qalay bo'ldi, opa? Voy, mazza qildim, ey, tanam yayradi bor-ku. Тайский si ham zo'r ekan. 180 bo'yim, manimcha 190 bo'lib qoldi-yu.